Eshikka xo'rlashyaptami deylar. E200 W213 kuzov 40 ming пробег li, qop qora va краска si top tozasini вообще kalab narxga bosib yuborsangiz bo'ladi. Ya'ni пробег iga, holatiga вообще kalab. Полный kuzov бронеплёнка qilingan va полный ko'rasiz, AMG обвес larda oldi orqa и AMG disk keladi, Michelin balon, полный kuzov bron, полный panorama va salon rangi ham такой qop qora, кожа va alcantara kombinatsiyali. Buni qarang, holatiga maza qildim, приятный hid kelib turibdi. Panoramani qarang, kattaligini ochilishini. Undan tashqari, katta panoramadan tashqari orqada ham yukchasi bor. Qarang, Burmester akustika sistema, top akustikalardan. Mana сиденья lar полный электронный, подголовник электронный tushib chiqishi emas edi, ko'rasiz. Срочный ga 46 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Пробег ini qarang, holati вообще tetik ekan. Kelib ko'rib, haydab ko'rsangiz ham aytasiz. Bosib yuboring.